Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun 15-oktyabr haftaning yakshanba kuni 2023-yil sanasida. Xudolasa sizlarga bir yangi videoroliklarni taqdim qilamiz. Har xil avtomobil narxlaridan tanishamiz. Videoga like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasizlar. Chevrolet Monza, Onix va ushbu turdagi darvozalarni qanday o'xshashligi bor deysizmi? Albatta, bu turdagi darvozalarga ham aynan metal jihatdan ham, kraska jihatdan ham bir xil ashyolar ishlatilgan. Endilikda namanganlik ustalardan eksklyuziv yangiliklar. Ushbu turdagi darvozalarni Navoiy viloyati Karmana tumani Qosim Shayx jome masjidi yonidan arzon va sifatli turdagi darvozalarni qulay va hamyonbop narxlarda yasatishingiz mumkin. Buyurtmalar O'zbekiston bo'ylab qabul qilinadi va o'rnatib, yetkazib berish kafolatlanadi. Qiziquvchilar bo'lsa, ekranda telefon raqamlari bo'ladi. Albatta, Humoyun.uz kanali obunachilari uchun chegirma va katta miqdordagi bonuslar taqdim qilinadi. Marhamat, foydalanishingiz mumkin. Qadrli obunachilar, narxlar bilan tanishamiz. Bozor narxlari anchagina tashlagan. Shu dehqonboblar va bundan ham tashlasin, narsa bo'lsa ko'pchilik mashina minsin. 2023 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomobil narxlaridan ko'ramiz. Aka, shu spravkami bu? Mashinani to'liq holati, ABS ham narsasi bor. Ko'rib turganingizdek. Holatlari yaxshi, mana ko'rdingizlar, avtomat korobkasi mana. Aka, qancha yurdi bu? 297 km. Avtomat korobka mashina to'liq. Narxi nech pul deyapsiz? 175 million kelishamiz. Salom aka, yaxshimisiz aka? 175 aytilyapti, kelishtiriladi. Oxir nech pulga berasiz aka? 70'e biraz ha. Yaxşı. Bundan pasta gemi gitki turadım. Nakt olursa kiliş anında. 65'e satır yine kem. Tasa yolum. Şu taraf kiliş falan az nasıl olsa. Telefon ne oluyor zaten? 93'lik. 236. 93, 97. Yaxşı. Bundan bir broyları aldım. Bunun arkaya açığı. Bana bu mekanikalarını olar diyor. 160'lar, 60, hatta 62'lerge. Hozir mana ko'ryapsizlar. 2023 bu ham Darkman bloğunun mexanika varianti. Buni ham tanishamiz. Aka, buni qancha deyapsiz? 150 5 kelishamiz. Xo'p, yurgan kilometri 372 km. Mexanika varianti. Alışkan işler kılınmadan, yangi egeler arkada olsa ama arsasını kılıp olasızlar. Cihol, polik, hemen joyunu bana. Bana maşına dolu kolatı. Kızı koçuya bulsa yaklaşamız, hafta kredit variant bulur, adı farkı yok. Telefon rakamlarız. 90'lık 717 49 99. Kança bu sabir asak ya bunu? Mekanik yani. 53 yıllık yem buladı. Naklısı. Ay, hopping yaklaşamış. Aynen. Bozoram tügeydi kaldı. Maşınları çıkıp geçişte başladı. Vırın gittim. Xudo xohlasa bir qator kechga chiqaramiz qolganda. Alohida olingan video seminarlarimiz ham bor. Nexia 2 so'ragan ishqibozlariga bemalol tanishamiz. 2000 necha yili bu? 16-yil, yili yangiroq variantlardan ko'ringizlar. Lyuks konditsionerligi, gidravlika, Euro 4 metan, 1.6 motorda holatlari yaxshi, dons. Balon kısımları yaxshi.
to'rtta eshik ha? To'rtta eshik sumka bo'lgan. Qancha yurdi bu? 128 ming yurdi. Qancha so'rayapti aka narxini? Kraskasi bormi? Toza? Kraskasi toza. To'liq akalar ko'ringlarchi. Metan bor. Tagi choy qismlari. Yaxshi. Bo'ldi akalar, mana to'liq mashinani holati. Qancha so'rayapman dedingiz aka? 110 kelishamiz. Beretkaniz qancha? 104 beras. Bizga ham. Telefon nomeringiz aka? 99 412 97 00. Gaplashaveramiz. Spark so'ragan insonlar uchun 2017 Ravon brendi ostida ishlab chiqarilgan mashina Yevro pozitsiya. Navoiy avtomobil bozoridan ko'ryapmiz. Kraskasi qanday? Bitta kapotida, qolgan joyi toza. Motor, korobka, xadovoy hammasi yaxshi. Avtomat korobka. Balon qismlari yaxshi. Zavodskoy reling o'rnatilgan. Bittagina kapotida kraska bor. Qancha yurdim dedingiz? 228 ming 20 km. Avtomat korobka. Salon chexollari bor, chiroyli qilingan. Metan ham bor aka. Yevro 4 metan qo'yilgan. Narxi nech bo'lyapti? 110 million aytilsa. Berishingiz chaga qo'lga tegadigan. Sorovrema? Biz pastda kelishamiz, ha? Yo'q, 100 dan baland. Yaxshi, aka 95 dan so'ramoqchi edim. Bozor qancha qildi? Bizga bermadingiz, realni. Telefon nomeringiz aka. 94lik 254 71 2023-yil Cobalt avtomobili. Pachka bu ham. Dealer avtosalonidan chiqqan ekan. Balon qismlari mana ko'rishingiz mumkin. Avtomat korobka 292 km yurgan. Yangi pachka mashina. Bez magnitofon faqat bu. To'liq holat akalar ko'rdingizlar o'zi. Avtomati bu. LTZ. Biron joyida mana. Pachka mashina. Aka qancha deyapsizlar buni? 180 kelishamiz. Bu oq bo'lgani uchun sargana qimmatroq, ha? Ha, tushunarli. Qanchalar ketadi? Ketish narxi. So'rashaversin, ha? 70larga, 75. 75larga kelishsa bu axir. Telefon nomeri aka. 93lik 236 93 97. 2020-yil ishlab chiqarilgan Nexia uch ko'ringlarchi. Navoiy avtomobil bozoridan 15 oktyabr sanasi. Balonlari yaxshi. Kraskasi qanday aka buni? Kraska. Qaysi kriloda? Oldi passajir tomon 10 kriloda bor. Ichki salonlari, mexanik korobka. Salon chexollari o'ziniki. Mashin tagi 20-yil.
Bilmem narxim egasichi degan. Ye zapaska yo'q-ku. Benzinda gaz qo'yilmagan. Aka kraska toza dedikmi? Ye bitta manjurda bormi? Kriloda bor. Metan yo'q ekan benzinda. 65 ming yurgan xarajatlari. Yo'g'an chiqardi, balon balon motor motorlarga. Yaxshi. Nechta foyas narxi? 125. Kelishtirib beriladi. Bozor qancha qildi? Bozor 110 so'radi bermadi. Avtokredit likvidga bo'ladi. Faqat avtokredit bo'ladi, keyin naqdga. Yaxshi, naqdga 115 ga berasizmi? Naqd pul bo'lsa. Yo'qmi? 20 ga beraman. 120 20 ol. Telefon nomeringiz 94 318 00 10. Xo'p, azizlar. Zeus rangida, hozir aka 1 minut. Zeus rangida Cobalt avtomobili 2023 yil ishlab chiqarilgan. Xo'p. Tanishamiz mashinaning holatlari bilan, balonlari. Qancha yurdi aka bu? 700 km yurdi. Salonni olib kelingizlar. Midbank telefon keldi. Yaxshi. Azizlar, buni oxirgi narxini 160 million so'm qilib beraman deysiz. Eng oxirgi narxi. Like bosib qo'yamiz menimcha. Botirsizlar like bosgan. Men video hozir like bosgan botir. Aka telefon nomeringiz? 94 318 0010. Yaxshi gaplashamiz. Hop, 2022 yil oppoq rangda Cobalt avtomobili, benzinda gaz qo'yilmagan. 38 ming yurgan, 2022 yil aprel oyida ishlab chiqarilgan mashina ekan. Yurgan masofasi 33 ming km. Benzinda dedik. Salgina moyka qilinmagan, benzin deydigan, gaz pas qo'yilmagan. Bu kechagi yomg'irlardan asorat qolganmi deyman? Ichki salonlari, jihozlari, monitorlar qo'yilgan, avtomat korobka 38 ming yurgan. Salon jihozlari bor akalar, moshina. Narxini qancha deyapsiz aka buni? Brezillik 5 deyilyapti. 2022. Qancha bo'lsa berasiz aka? Baravarga beraman. Brezillik oxiri. Naqd bo'lsa ketmaydimi 45larga? Yo'q. Yo'qmi aka? Naqdga aytyapman hali. Ha. Ketmasa naqd beradi-yu. Ha, shunda endi 1-2 million yetkazasiz, shuni hisobiga. Özünə verəcək. Yaxşı. Bolda telefon nömrə. Avtomat karobka. Avtomat oxirgi paketləyin. Telefon nömrələr mana şu. 90lik 665 4094. Bunları bağlanırıq. Xoş gəlmisiniz. 5 pravik paçka Cobalt avtomobil. Yana bittə. Bugun faqat shunaqa narxlar bo'lib ketdi, ko'rdingizlar. Qiziquvchilar bo'lsa gaplashib ko'raveramiz, hamma. Oching. 175 narx aytyapsiz-a? Kim? Kirishdan keldim dedi-ku. Kim aytdi? Mashina 43 km yurgan, bor yo'g'i. Gap bo'lishi mumkin emas. To'liq mashinaning holatlari yangi. Pachka bor yo'q 43 km yurgan. Buni 75 million narxi olyapti. Buni ham kelishtirib olasizlar. Aytilish narxi baravar.
Har xil aytdilar. 180 ham deyilyapti, 75 ham deyilyapti. Aka telefon nomeringiz 90lik 665 40 94. Bo'lish narxi qancha bo'ladi buni oxiri? 172. 172. 0 probek. Yaxshi.